Dünyada shunday kasblar borki, ular egalari hamisha izlanishda. Unda insonlarni ko'rganda haqiqiy sehrgarlarni ko'rganday bo'lamiz. Inson qo'li bilan ko'p narsaga qodir. Vayron qilishga ham, yaratishga ham. Ammo go'zallik yaratishga keladigan bo'lsak, bugungi kunda vizajistlarni birinchi o'rinda qo'yamiz. Vizajist so'zi fransuzcha visage, yuz ma'nosi bilan tarjima qilinadi va shundan kelib chiqdi. Bu kasb egalari inson tana qismlarini makiyaj va kosmetika yordamida xohlagan, xohlagan ko'rinishga keltira oladi. Siz ko'rayotgan rasmlar ular yaratgan go'zallik namunalaridir. 45 yoshli kishi ham vizajist san'atidan keyin 19 yashar bo'ladi qoladi. Ularning asosan hozirgi kino olamida xizmatlari juda kattadir. Har xil qo'rqinchli filmlardagi qo'rqinchli obrazlarni ular yaratadilar. Qisqasi, ko'ring, hayratlanishda davom etasiz.